bilan seni mulking, azamating kamaymaydi Parvardigor. Sendan ko'p narsani so'ramaymiz. Faqat sendan sobit iymonni so'raymiz. O'zingga bo'lgan muhabbatni so'raymiz va bu muhabbatning badaliga sening ham muhabbatingni so'raymiz. Rasulullohga bo'lgan muhabbatni so'raymiz. Parvardigor, bu oyda qiladigan ibodatlarimizni qabul et. Duolarimizni ijobat ayla. Ramazonga qadar insonmiz, bandangmiz, qulingmiz. Gunoh qildik, xato qildik, isyon qildik, tug'yonga bordik. Parvardigor, o'zing kechirgin. Bilib bilmasdan qilgan xatolarimizni mag'firat ayla. Ota-onalarimizni gunohlarini kechirgin. Bizlarni deb xatokor bo'lgan, ibodatlarda kamchiliklarga yo'l qo'ygan otamizni, onamizni jannat ahlidan qilgin. O'tgan bo'lsalar rahmat aylagin, hayot bo'lsalar umr bergin, iymon bergin. Kasbi korda, ishda, mehnatda yurgan yigitlarimizni ishlar